Senga kirdim hali ko'rganim ham yo'q. Endi bunaqani bilmayman ham. Endi bilasiz. Birinchi marta. Qaraganingizni oldingizmi, oldimi bilasiz. Allasiga alishmasman dunyoni. Ming bitta duodan afzal har so'zi. Devona qilirman dardman daryoni. Bir tomchi yosh ila namansiz ko'zi. Terib qo'ysin barcha shoir deganni, she'rlarini baland tog'ning toqiga. 10,000 ta majnun nima bo'libdi? Arzima sochining bitta oqiga. Shirkemas, shirkemas kechirsin Xudoyim o'zi. Men faqat onamni tavof qilaman. Boshidan o'g'irib ichgan suvimni 100,000 ta zamzamdan afzal bilaman. Bilsam, bilsam o'zi tirik ma'budku onam, aslida mehrdan bunyod bo'libman. Nurdayin pok, oppoq Ka'ba ku onam. Men esa oh Ka'ba izlab yuribman. Rosti gap, rosti gap dunyoni o't olib ketar. Onamni sog'inib yig'lasam agar. Mendayin farzandlar bir tinga qimmat. Onasin duosin olmasa agar.